Дастромызны республикамызды коронавирус билан бағлық хабар билан башлаймыз. 16 март күні мамлекетімізді яна 115 кішіде коронавирус қайт етілген. Ең көп кәсәләніш Ташкент шахры ва Ташкент влайтеді күзәтілмоқты. Ташкент шахрыда 92 нафар шахсты, Ташкент влайтеді есі 18 нафар шахсты қайт етілген. Mamlakatimizda Navruz bayrami tadbirlari karantin qoidalariga amal qilingan holda mahallalarda tashkil etiladigan bo'ldi. O'zbekistonga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining kengaytirilgan yig'ilishida shunday qarorga kelindi. Yangi so'nggi kunlarda aholi o'rtasida koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari biroz ortganligi sabab bayram tadbirlarini ob-havo sharoitini inobatga olgan holda ochiq joylarda, ya'ni bog'lar, xiyobonlar va o'yingohlarda o'tkazish, bayram tadbirlarida aholini ko'p to'plamaslik va tashrif buyuruvchilar niqobda bo'lishlari hamda ijtimoiy masofani saqlashlari ustidan nazoratni o'rnatish, aholi gavjumligining oldini olish maqsadida tadbirlarni kichik hajmda mahallalarda tashkil etish choralarini ko'rish kabi ko'rsatmalar berildi. Mutaxassislarning ma'lumotlariga ko'ra, Yevropada koronavirusning 3-chi to'lqini boshlangan. Bu yana cheklovlar, komendantlik soati va karantinni qayta tiklanishiga sabab bo'lishi olib kelishi mumkin. Yurtimizda ham COVID-19 bilan kasallanganlar sonining ortib borishi hushyorlikni oshirishimiz va salomatligimizni himoya qilishga befarq bo'lmasligimizni talab etadi. Xo'sh, poytaxtimizning jamoat joylarida, bekatlarda karantin qoidalariga qanchalik rioya qilinyapti? Muxbirimiz Lobar Mirsoatova batafsil so'z yuritadi. Odamlar eng gavjum joy bu dehqon bozorlari, savdo majmualari va oziq-ovqat do'konlaridir. Shu sababli bozor ma'muriyati kunda 2 marotaba savdo shoxobchalarida, yo'laklarda dezinfeksiya ishlarini olib borishni boshlab yuborishdi. Bozor hududiga kirayotgan har bir fuqarolarning harorati tekshirilmoqda. Tumov bo'lgan kishilarga esa tavsiyalar berilib, shifokor nazoratiga olinmoqda. Ammo oramizda loqayt va kasallikdan qo'rqmaydiganlar ham uchramoqda. Kechirasizlar, nega niqob taqmadinglar? Taqqanmiz mana hozir. Bozorga kirvasizlar, jamoat joyida yuribsizlar. Yetishmadi taqvoning deb. Kim yetmadi? Kim? Har safar shu bozordan xarid qilasizmi? Albatta, albatta, bozordan xarid qilib turamiz. Mana karantin qoidalari kuchaytirilyapti. Rioya qilinyaptimi bozorda? Endi boshlanyapti rioya qilish. Hamma joyda rioya qilganda odamzod o'zini sog'ligi o'ziga kerak-ku, rioya qiladi-da endi. Ijodiy guruhimiz bilan jamoat avtobuslarining oxiri, ya'ni shoh bekatlarida ham bo'ldik. Yo'lovchilardan zararsizlantirish ishlari muntazam olib borilyaptimi deb so'radik. Kechadan beri dezinfeksiya qilishyapti. Men bu avtobus ichi xor bo'lib qolayotganini ham bilsak bo'ladi. Bundan xursandmiz. Bizning sog'ligimizni o'ylab, insonlarning sog'ligini o'ylab, mana shunday ishlarni qilishyapti. Haydovchilar ham qarab e'tibor berishyapti, maskasini tushirganlarga ogohlantirishyapti. Mutaxassislar ma'lumot berishicha, oxirgi bekatlarda haydovchilarning tana haroratlari tekshirib borilmoqda. Haydovchilarimiz muntazam ravishda tana haroratlari o'lchanib boriladi. Haydovchilarga har biriga maxsus qo'lqoplar va tibbiy niqoblar berib boriladi. Bundan tashqari har bir avtobusimizning eshiklarini oldiga, orqa qismiga yoki o'rta qismiga niqobsiz kirish man etiladi shaklidagi bannerlar, ya'ni afishalar o'rnatilgan. Biz bilamiz, ertalab va kechki paytli yo'lovchilar bilan tig'iz bo'ladi jamoat transportlari. Bunda qanday choralar ko'rasizlar? Bu tig'iz paytlarda infeksiyani tarqalishini oldini olish maqsadida oraliq masofani saqlash imkoni bo'lmagan miqdorda suhbatni kamroq qilish, ya'ni suhbatlashmaslik va tibbiy niqobdan muntazam foydalanish va jamoat transportida tutqichlarni ushlamagan holda harakatlanishlari yo'lovchilarimizdan iltimos qilinadi. Pandemiya davrida bir yillik tajribadan angladikki, virusdan saqlanishning asosiy yo'li bu shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish va har doim niqobda yurish. Zarurat bo'lmaganda esa jamoat joylariga bormaslikdir. Ammo biz bu qoidalarga to'liq rioya qilyapmizmi? Ko'cha-kuyda, bozorlarda yosh bolalar bilan yurgan fuqarolarni ko'ryapmiz. Ba'zilar ogohlantirilishiga qaramasdan hatto niqob ham taqishmagan. Sizu bizning salomatligimiz bugun har birimizga bog'liq ekan, e'tiborliroq bo'laylik. O'tgan yilgi yo'qotishlarni ko'z oldimizga keltiraylik. Lobar Mirsodova, Nodir Xolmatov, Yoshlar.